Ko'ndalang qachon qo'yasiz? Ko'ndalang. Kim soliqching? Xo'sh, gapiring janob, soliqni kattakoni. Necha yil ishlayapsiz? Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Biz 11-aprel kuni Qachondan beri ishlayapsiz deyapman. Menga undaqa balandparvoz gapim kerak emas. 22-mayda buyruqim chiqdi. Bu yilmi? Boshliq bo'ladi. Dizay boshliq bo'ladi. Bu yilmi? Bu yil. Mana sen yangi ekansan, bugun xulosa qil. Prokuror. Assalomu alaykum, hurmatli Gapir. Nima demoqchisan? Qanday odamlarni boqish kerak? Nima o'zingni qiynamaysan? Qani nazorat? Eng katta nazoratchisan-chi, nima chaqirib hammani chaqirib bunday qilmaysan? Nima birinchi o'g'lni chaqirib jinoyat javobga tortmaysan? Kim boqadi xalq deb kim so'rash kerak? barcha e'tirozlar Nima so'qash so'ramaysan? Sana nima umidlar bilan olib bordik edi? Kecha olib bordik-ku yaqinda sen. xuddi shunday. Nima so'ramaysan? Senga bir oy muhlat, bir oy. Men o'zim nazoratga olaman. Agar o'zingni qiynab, mana shu tadbirkorlikni yelkangga ko'tarib yurib, mana shu hamma narsani joy-joyiga qo'ymasang, mana bugungi yozayotgan xatingga men o'zim senga chora ko'raman. Xo'p bilan. Patpalka o'ynagam ko'rolmaysan keyin, o'tiraman.